qilganingiz uchun. Tashakkur, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Rahmat deymiz ustozlarga ham. Keling shu shogirdlarni yoniga borib tabriklab qo'ying, bir esalikka suratlar qolsin albatta. Ana endi yo'q, Sayyor opa ketib qolmang-da. Sayyor opa qolsinlar, ustoz borib kelaversinlar, chunki singillarni tabriklayman deyapti-da. Sayyor opamiz endi bugun mana shu davrada tursinlar. Davraning, to'yimizning to'ri markazi ularniki. Singillar qani tug'ishgan jon-jigarlar, aka-ukalar, opa-singillar nomidan bir chiroyli tabriklar bor ekan. Dastavval mana gullar bor ekan, taqinchoqlar jamlamasini hozir bermasa keyin kech bo'ladi deyishyapti, ha? Xolajonlar, kuyov bolamizning xolalari, xush kelibsizlar. Bugungi to'y tantana muborak bo'lsin. Kimdan boshlaymiz tabriklarni? Sizdan, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun mana biz Ravshan bo'lamning xonadonida ekanmiz. Mana shu xonadonda bugun katta to'y tantana. Jiyanim Nurlanjon, kelinimiz Maftunaxonning nikoh to'ylari hamda xolam Ortag'ay xolamning 77 yoshlik yubileylari bilan hammalarini tabriklayman. Singlim Sayara, baxtli bo'linglar. Mana shu kelin sizlarning xonadonlaringga qut baraka olib kelsin. Kelasi yil beshik to'ylaringda bo'lsin. Hamisha hammamizga shunday to'ylar nasib qilsin. Ravshan bo'lam, seni ham tabriklayman. Baxtli bo'linglar, uvali juvali bo'linglar. Kelajakda bir yaxshi oila bo'lsin. Biz mana shu singlimga bir arzimas sovg'amiz bor edi. Shuni oilamiz nomidan, opa-singillar, akalarim nomidan, hammasi nomidan tabriklayman. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Mana shular hammasi singillarimi? Boy ekani, gap yo'q. Zo'r. Kelinglar, bitta-bitta kelib mana shu gullarni, taqinchoqlar jamlamasini taqdim etishingiz mumkin. Ha, darvoqe, kelin poshshamizning onajonlari Sanobar Xudo xolamiz ham chiqsinlar davramizga. Ularga ham sovg'amiz bor. Sanobar opa, Xudo xolamiz keling. Oho, yarashdi. To'ylarda yaxshi kunlarda qaytsin. Sanobar opamiz keldilarmi? Xudo xolamiz qanilar. Kelin poshshamizning onajonlari, yana bir to'y sohibasi. To'ylar muborak bo'lsin. Endi opa-singillar ketib qolmanglar. Hozir yana bir sovg'a bor. Sovg'adan keyin yana oilaviy raqslarga sizlarni taklif etmoqchimiz. Mana Xudo xolamiz kelyaptilar, savlat to'kib. Bugun bir opa-singil sifatida, dugona sifatida qudachilik rishtalarini bog'layotgan yana bir sulola vakillariga to'ylar muborak bo'lsin. Nurlanbek bilan Maftunaxonni baxtini, saodatini ko'rib, baxtdan masrur bo'lib yurish sizlarga nasib etsin. Xush kelibsiz. Endi mana bir opa-singil sifatida bir-biringiz bag'ringizga bosib, tabriklab qo'yadigan palalar menimcha havas qilayotganlar qarsak chalyapti, eshitilmayapti-da. Sog' bo'linglar. Rahmat. Nurlanbek, kuyov bo'lamiz, kelin poshshamizni olingda onajonlarni tabriklash uchun yaqinroq kelishingiz mumkin. Biz onajonlarimizni madh etadigan yana bir chiroyli taronani ijro etamiz. Mana shu guldastalarni onajonlarimizga taqdim etishga jazm etgaymiz. Marhamat. Davrada katta gavhari kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar qirolicha.
senday yaqin Bolajonlarga e'tiborli bo'lamiz. Singiljonlarimiz kelinglar davramizga yaqinroq. Mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringda nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Kelin salomlarni qabul etasiz va havas qilayotganlar qarsaklarni chalib turamiz. Hammaga nasib qilsin. Muborak bo'lsin. Kuyov bo'lamiz, keling. Nurlanbek, dastavval siz tabriklang. Sog' bo'ling. Va qarsaklarni qattiqroq chalib turamiz. Kelin poshamiz ham keling. Onajonlarimizni qutlab qo'yasiz. Onaginam kel poyingga men tiz cho'kay. Meni boqqan qo'llaringdan kel bir. Hojonamga yana bir chiroyli guldastalar keldi. Bag'ringga onajonlarimizga ham. qo'ysam g'amlar chekinadi. Yuragimdan g'am alam. Hojonamiz gullarni ham olib keling. Kelin-kuylarimizni qo'llaridan yana bir guldastalar olsin. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir Hojonamga bering. Kelin poshamiz marhamat. kelsa edi. Onajonim ko'zlaringda nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringda nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Sal davrani kengroq olamiz. So'rachi yigitlarimiz uchun sharoit yaratib beramiz. Senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Onajonim tilagim bor alohida. Asrasin yo Robbim seni panohida. Onajonlarimiz va kelin-kuylarimiz uchun yana bitta qarsaklarni chalib qo'yamiz. Tomosha qilib turganlar hammaga nasib etsin. Zo'r to'ylardan bittasi bo'lyapti. Mana zo'r suratlardan yana biri muhrlanyapti. Onajonlarimiz bilan kelin-kuylarimiz ham yaqinroq chiqsinlar deyaptilar. Tezkor foto suratchi yigitlarimiz tezroq harakat qilamiz. Oldinda yana hayajonli daqiqalar, shoh qo'shiqlarimiz tayyor turibdi. Ana endi xonajonalarimiz bilan birgalikda Sayyor opamiz, Sanobar onajonlarimiz ham qaynonalik martabasini nishonlash arafasida turibdilar. Mazza qilib raqslar bilan, o'yin kulgular bilan bugungi tantanani qarshi olishlari mumkin bo'ladi. Agar kuyovimizni do'stlari 97-yil yigitlarimiz charchab qolmagan bo'lsa, qarsaklarni yigitchasiga chalib qo'yamiz. Ha barakalla, borakan-ku. Sog' bo'linglar. Ana endi shoh qo'shiqlarimizni ijro etamiz. Qani ketdik. Baxtli davlat boshimdagi toj, kuyalarga yagradim toj. Baxtli davlat boshimdagi toj, kuyalarga yagradim toj. Farishtaning yoyib turquloch, davralarga o'ynasin onam. Farishtaning yoyib turquloch, davralarga o'ynasin onam. Bolam divan, bular xudo
samavi Yorug' yuzligim go'zal nuroni davralarda o'ynasin onam Yorug' yuzligim go'zal nuroni davralarda o'ynasin onam Yasha onajonlarimiz Bo'ldi ko'zam qo'rqmas bahodir ona duosi har nega qodir Bo'ldi ko'zam qo'rqmas bahodir ona duosi har nega qodir xizmatida bo'layin hozir davralarda o'ynasin onam xizmatida bo'layin hozir davralarda o'ynasin onam So'zi uchqur, nafaslari o't, yuragida tafti so'nmas sho'x. So'zi uchqur, nafaslari o't, yuragida tafti so'nmas sho'x. Boshimga qilayim qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshimga qilayim qulluq, davralarda o'ynasin onam. Bu davlat başımdaki taç Kıyalarga yaylardı ıtıraç Bu davlat başımdaki taç Kıyalarga yaylardı ıtıraç Periştedir yoyup kırkılar Davralarda oynasın onam Periştedir yoyup kırkılar Davralarda oynasın onam Davralarda oynasın onam Oynar kırma, oynasın bana Çok çok Hey na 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 na, hey na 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 na, hey na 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 na, hey na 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 na, hey na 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 na. Kızıllık tügülgende, kara saçın örülgende, senin nurlu didarından gönül gözü görülgende. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Kızıllık, kızılganday, gülgün bulup, yazılganday. Kızıllık, kızını görüp, gönül şirkim bozulganday. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, gönül görüp. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Kızıllık dökülgende, kara şaşın örülgende, senin nurlu hüdarından gönül gözü görülgende. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Kızıllık, kızıllık, suyup kaldım ben seni görüp. Kızıllık, kızıllık, boşumadan gönül görüp. Bolalikdan birga o'sgan jonim
belida boychi borim kishnaydi qarshi surxon elida tasmasi bor oltindan jigitlarni belida jigitni labzi halol g'ururi bor ori bor jigitni labzi halol g'ururi bor ori bor ko'pkarida zoti bor boychi bordek oti bor ko'pkarida zoti bor boychi bordek oti bor bos bos chavandoz qo'yma qo'yma chavandoz gazini bos chavandoz qo'yma qo'yma chavandoz chavandozni ori bor boychi borni joni bor qarshi surxon bolasi jigitlarni sarasi surxon qarshi bolasi chavandozni sarasi chavandozlar bor bo'lsin tunlar madadkor bo'lsin akalarim bor bo'lsin tunlar madadkor bo'lsin tog' boshida qor bormi nomus bilan or bormi do'stlar ayting davrada chavandozdan zo'r bormi bos bos chavandoz qo'yma qo'yma chavandoz gazini bos chavandoz qo'yma qo'yma chavandoz chavandozni ori bor boychi borni joni bor ota meros bo'lgana ko'pkari bobolardan qolgana ko'pkari ota meros bo'lgana ko'pkari terma aytib berayin tozani qilmayin chavandozni maqtamay ayting nima qilayin hayyara Çok çok. Devrelerle turda ya fakir, bazımlarla zurda ya fakir. Devrelerle turda ya fakir, bazımlarla zurda ya fakir. Uçağı içip bir tanesi sayrat, uçağı içip bir tanesi sayrat. Ultradı surda ya fakir, devrelerle turda ya fakir. Yüreğini bir bölegi çayxona, şirin sıxat askiyaga boyxona. Yüreğini bir bölegi çayxona, şirin sıxat askiyaga boyxona. Dilzirada bir cho'qimash bahona, dilzirada
musiqani qo'yib olib hali hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda ko'k kishi guli ko'k kishi guli eslatadi sevgimizni yaxshi guli qo'shni guli qizg'onadi seni mendan o'sha guli ko'k kishi guli ko'k kishi guli eslatadi sevgimizni yaxshi guli qo'shni guli qizg'onardi seni mendan guli İkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. İsmimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k kishi guli, ko'k kishi guli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ko'k kishi guli, eslatadi sevgimizni yaxshi guli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan guli. Aşıklar ko'baylangan, sho'liqding sen qaylardan, qaray qo'ysang tayyorman, qaramazsan uyranman. Aşıklar ko'baylangan, sho'liqding sen qaylardan, qaray qo'ysang tayyorman, qaramazsan uyranman. Ko'rdim qalbim hayron, makkajandan ayyara, turab qo'llar düz yeli, shabisqan sen jayronma. Ko'rdim qalbim hayron, makkajandan ayyara, turab qo'llar düz yeli, shabisqan sen ketganga kula orqasidan boqma bila bekorga o'tishdik dilga ur portlasin bom kimni yotar kimni kuzar kimning ko'zi kimga suzar hech farqi yo'q qayda kezar yo otashda yo ish portlasin bom chal o'ynasin chal lang ishkim kelir senin menin suratga tushkim kelir janimdagi do'stlarimda ko'rib qo'ysin ishkim kelir sen menin shay ishkim kelir qo'llarimdan bir kesa shay ishkim kelir senin menin suratga tushkim kelir janimdagi do'stlarimda ko'rib qo'ysin ishkim kelir sen menin shay ishkim kelir sag'inaman men ko'zlaringni sag'inaman men so'zlaringni unutmadim canım unutmadim 90'lı yıllardagi suratingni sochlaringni silasam tabibim bag'rimga bir bossam tabibim erkalatib deysana habibim seni ko'rsam ado bo'laman bunday gaplashib o'tirsam termulib o'tirsam yonginangda oshiqing bo'lib yoyilib o'tirsam tabibim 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 erkalatib deysana habibim tabibim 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 ishqingda man ado bo'laman
yuragimni yaraladi. Sochlaringni naskarlar taraladi. Unga oshiq umr do'stim orasidan axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi. Sochlaringni naskarlar taraladi. Unga oshiq umr do'stim orasidan axir meni bir o'zimni saraladi. Canım zera मेरी ऐसे के मस्ते मस्ते दार दिल दीवाना can zera garibning gilosidan ko'nglim to'lar soching tolasidan aybing seni onang chiroyli tuqqan janze jonim Kuyov do'stlarga navbat yetib keldi. Husniddinjon, Jo'rabek, kelinglar davramizga taklif etamiz va undan so'ng tort kesish marosimiga qo'l urish arafasidamiz. Xizmatdagi yigitlarimiz shirinlik dasturxonini hozirlab turasiz va Jo'rabek, Husniddinjon ukalarimizni tilaklaridan so'ng ushbu marosimni ham birgalikda o'tkazib olamiz. Kelinglar, 97-yil do'stlar nomidan bir ikki og'iz tilaklarni eshitishga biz tayyormiz. Ravshan akamiz va do'stlari agar ketib qolmagan bo'lsalar, Ulug'bek akamiz bilan Ra'no opamizlar birga kelsalar, nur ustiga alonur. Hozircha do'stlardan ikki og'iz tilaklar, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu yerga yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun do'stim Nurlonning nikoh va kechasi o'tirar ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib do'stimga uzoq umr, baxt, saodat, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Yanagi yil shu kunlarda 5 to'ylar o'tish nasib qilsin. Tabriklayman do'stim. 97 bos. Xona qarsak. Assalomu alaykum. Shu yerga uzoq yaqindan yig'ilib kelgan mehmonlar va mezbonlar.
shu bugun Nurlan do'stimni to'yi munosabati bilan yig'ilib turgan ekanmiz. Unga baxt, saodat, kelgusi hayotida omadlar tilashini tilayman. Do'stim, yanagi yil shu paytlarda Xudo xohlasa 5 to'ylarga kelish nasib qilsin. Do'stim, tabriklayman. Rahmat. Sinfdoshlar, do'stlar, sog' bo'ling, omon bo'ling. Jo'rabek, opalarimiz kutyapti, muxlislar bor ekan. Davom etamiz. Hamkasblar kollektiv jamoasidan Sobir akamizni ham davramizga taklif etar ekanmiz. Mana shu kollektiv do'stlar nomidan tabriklardan so'ng yana bir marosimni o'tkazish arafasidamiz. Bugun avtoyo'l quruvchilar nomidan ajoyib bir tabriklar bo'lar ekan. Sobir akamiz bormilar? Qanilar? Sobir aka davramizga yaqinroq va tezroq taklif etamiz. Vaqt oliy hakam, tantanamiz o'z yakuniga yetish arafasida va barcha mehmonlarimiz qatorida biz ham vaqtdan unumli foydalanishga harakat qilamiz. Sobir akamiz, Ravshan akamizni kollektiv jamoasi nomidan. Marhamat, kelinglar. Va undan so'ng tort kesish marosimiga qo'l uramiz. Yoshlarimiz ham tayyorgarlik ko'rib tursinlar. Yaqin daqiqalarda ushbu shirinlikni taqsimlab bir-biriga taqdim etishlari mumkin. Sobir akamizni tabrik so'zlaridan so'ng kelinglar akalarimiz, sizlarni kutyapmiz. Kelajakda ishlarda baraka tilaymiz, baxtli bo'lishsin. Yana shu paytlarga keling. O'g'il to'ylarda birga bo'laylik. Mana shunday xonadon Ravshan akamiz bilan 10 yil, 12 yil bilan ishlashib kelamiz. Haqiqatan odam havas qiladi oila. O'ylagan niyatlarga yetsin. Jamoamiz nomidan chuqur minnatdorchilik ham tabriklarni yo'llab qolaman. Nima deymiz? Mana shu xonadonda yaxshilik kun bo'lsin, to'y tomosha bo'lsin. Mana katta xonamizning ulug' yoshlari ekan. Mana shu xonadonda fayz baraka, baxt, o'yin kulgu bo'lishiga ham shu sababchi deb o'ylayman. Ana shunday yoshga hammamizni yetkazsin. Ana shunday yosh, ulug' yoshga hammamizni yetkazsin. Har bitta oilada mana shunday ulug' yoshlar bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz korxonamiz nomidan, tashkilotimiz nomidan mana jamoamiz yig'ilib turibmiz. Arzimas sog'amiz bor edi. Ravshan aka, ishingizga omad. Kelin bilan tabriklayman. Kelin sizga qiz bo'lsin, xizmatingizni qilsin. Nima deymiz? Hammani shukrlarga yetkazsin. Shuning uchun ham bir tabriklayman. Sog' bo'ling. Chiroyli sovg'alar bor ekan. Kollektiv do'stlar nomidan taqdim etasiz. Muborak bo'lsin. Jamoada to'ylar ko'p bo'lsin. Tilakdoshmiz biz ham. Yo'llarimiz doimo ravon bo'lsin. Akalar, tilakdoshmiz. Sog' bo'linglar. Mehnatlaringizdan baraka topinglar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p. Keyingi yo'llarimiz Nurlanbek Maftunaxon, marhamat, sizlarni taklif etamiz. Ana endi ajoyib bir shirlik dasturxonini sizlar uchun hozirlab turibmiz. Ushbu marosimni ham birgalikda qarshi olamiz. Bugun nikoh oqshomingizdagi ilk shirinlik. Ushbu shirinlikni tanovvul qilishingiz mumkin. Hayotingiz shu shirinlik kabi muhtasham va ko'rkam, totli bo'lishiga tilakdoshmiz.
marosim yakunlanib qolgan bo'lsa, yoshlarimizga alohida tashakkur va ayni daqiqalarda azizlar hali to'yimiz davom etadi. Faqat uzoqdan kelgan mehmonlarimiz ijozat so'rashyapti. Bugun Baxmaldan, Zomindan, Do'stlikning manasidan hamma joydan mehmonlarimiz kelgan. Kun qorayib botgunga qadar o'z manzillarimizga yetib olaylik deyishyapti. Oqsoqollar shunday qarorga kelar ekan, men Tursun aka Muhammadiyevni davramizga yaqinroq taklif etmoqchiman. Ravshan akamizni akalaridan yosh ulug' inson sifatida bugungi to'y dasturxonimizga yakun yasab kelin-kuyovlarimizga oq fotiha bersalar, undan keyin yana to'yimiz o'yin-kulgular, raqslar bilan davom etadi. Keling. Tursunxon akamizni davramizga taklif etamiz. Xush kelibsizlar, marhamat. Assalomu alaykum hurmatli og'aynilar, qarindoshlar, uzoq yaqinlikdagi mehmonlar. Yuqorida mana shu kelin-kuyov uchun juda yaxshi so'zlar, gaplar bo'ldi. Mana biz yakuniy qismida kelyapmiz. Aytilgan so'zlarning hammasiga 100% qo'shilamiz. Uzoq yaqindan kelgan insonlar hammasi mana shu yoshlar uchun yaxshi niyatlarini bildirdi. Biz shularga 100% qo'shilamiz. Buning sababchilari mana amakimiz Ravshanjon kelin olayotgan ekan. Mana shu kelinlariga atab yaxshi niyatlar bildirib gapirdi. Biz ham shu gaplarga qo'shilamiz. Avvalambor 2 yosh baxtli bo'lsin. O'nib o'tsin. Bolali chaqali bo'lsin. Ota-bobolarining davlatini bersin. Shu 2 yosh nimaki niyat tilagan bo'lsa, niyatiga yetsin. Yanagi yillarda Xudo xolasa farzandlari bo'lsin, 5 to'ylar bo'lsin. 2 yosh baxtli bo'lsa, oiladagi xudolar tomonidan bu ham xursand bo'ladi. Chunki kelajak shularniki. Niyatimiz shunday. Mana shu yerdagi insonlar, kelgan odamlar hammasi duo berdi. Shu duoga biz hammamiz qo'shilamiz. 2 yosh baxtli bo'lib, o'nib o'sib, ota-bobosining davlatini bersin. Kelajakda davlatimizga, yurtimizga xizmat qilgan yaxshi insonlar, yaxshi kadrlar yetsin. Zamon mana shunaqa talab qilyapti, mana shu yoshlarga baxtini bersin. Yoshlar eng ulug' narsa. Mana shu ulug' narsaga qo'shilib, ikkovlari baxtli bo'lib, shu oilani yaxshi boshqarsa, ota-onaga yaxib mana shularga xizmat qilsa, Xudo xolasa bularning farzandlari ko'p bo'ladi. Ser farzand bo'lsin, ser davlat bo'lsin, ota-bobosining davlati bersin. Ilohim. Nimaga niyatda bo'lsin yetsin. Mana shu xudolari bilan borishi kelishi bo'lsin. Xudochilik mingchilik bo'lsin. Biz mana shu xudolar bilan og'ayingachilik tomonidan yaxshi ekan, hammamiz og'ayimiz, tinchmiz, hammamizning tilagimiz yoshmi, qorimi kelgan insonlar shularning baxti uchun keladi. Shularning to'yini ko'raylik, shularning baxtini ko'raylik, yaxshi niyatlarini eshitaylik degan niyatda keladi. Hammamiz ham shunday. Men oilam nomidan, o'zim nomidan mana shular baxtli bo'lsin, o'nib o'ssin. Ser davlat, ser farzand bo'lsin. Kam bo'lmasin. Kelajakda mana yurtimizga xizmat qiladigan insonlar, yoshlar mana shunday baxtini bersin. Mana shu yerdagi hamma insonlar mana shu yerga kelgan. Men aytadigan narsamki, mana shu yana bir marta Ravshanboy sizga tabrik, ikromjon sizga ham mana shularning baxtini ko'rib, xudolarning borishi kelishi bo'linglar. Zamon tinch bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Xudo qadrlasa niyatlarimiz amalga oshsin. Mana shu yerda uzoq yaqindan kelganlarga safarlari beqator bo'lsin, yetib borsin. Biz ham mana shu hammamiz ham niyatimiz shu, baxtini bersin. O'nib o'ssin, bola chaqali bo'lsin, bolasi ko'p bo'lsin. Ser farzand bo'lsin, ser davlat bo'lsin. Amin. Hammaning xonadonida to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Shu yerdagi o'tirgan insonlar hammasi to'y qilaman, farzandni chiqaraman, nevaramni chiqaraman deb shu yerga yetsin. Mana yangamiz, bir yaxshi inson yangamiz bor, Ortaqay degan yangamiz bor, 77 yoshda. Uzoq umr ko'rsin, 100 ga kirsin. Ilohim mana shularga bosh qo'yirsin. Ota o'rnini ham qildiradi, o'zining vazifasini ham qiladi. Mana shu yerdagi insonlar
Mana shu yerdagi xizmat qilganlarga ham rahmat, kelinlarga, boshqalarga rahmat. Mana shu topganimiz to'ylarga yaxshi bo'lsin. Zaman tinch bo'lsin, hamma baxtli bo'lsin. Xush kelibsizlar yana bir bor Alibekovlar oilasiga. To'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Va'da qilganimizdek to'yimiz davom etadi. Kelin-kuyovlarimizni davramizga, raqslarga taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin.
Yarışam Yana bulsun Kandırlaşam Ya Yaşa Yaşa
Az yana kele kaldı.
Bana kopmaz. Aldıdan gülüme salam sarktırsın. Bana özürden. Hani ek oldu eklenince. Vay ne de özüm çok. Benim kaçacak. Oldu açtık ona çok. Ana bitti. Aldım. Ya bana kaçacaksın lan ne mi? O burun ilvak koydu hani yaptı. O zaman ama bizim o koydu. Elbette tapmazsın. Mana başka tıklav. Ana o ayakları çektim. Ana çiğende çıksın da öyle. Ana aydan kegen kendisi. Aydan bir açacaktı. Çiğden kegen kendisi. Şunday bir açacaktı. Gene kegen. Giden mi? Giden mi? Yarım verdik. Video şart emas bu yo'q? Sal aralashmasi bor endi. Niye verdim ben? Bana Dedesini de bol. avlını vermedim. Bana da verdim. Bana böyle olsun, baklı olup uğurlap çığırlap жүрсün Құдайым. Shunday bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Keterim. Oldu. Ansan qara qutulib oldinsan. Keveringlar. Alışam şitte qilib. Davra sizga.